Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan UzTech kanali. Xiaomi korporatsiyasi Mimix 4 smartfonda yashirin kamera texnologiyasi qo'llayotganidan xabaringiz bor. Oppo ham aynan shunday texnologiyaga ega smartfon prototipining jonli videosini tarqatgan. Shuningdek, Samsung ham yangi modellarga bu texnologiyani joriy etmoqchi va uni Samsung UDC Under Display Camera ekranosti kamera deya nomlamoqda. Lekin shunaqa ishlatilmay turganida g'oyib bo'luvchi kamerali birinchi smartfonni ulardan ham avval OnePlus rasman taqdim etdi. Consumer Electronics Show 2020 ko'rgazmasida ko'rsatilgan ushbu qurilma hali konseptual smartfon bo'lib, Concept One deb nomlangan. Kompaniya bunday smartfon tayyorlayotganini ilk bor dekabrda tilga olgandi, ammo uning tafsilotlari endigina ma'lum bo'ldi. Mazkur smartfon g'oyib bo'luvchi 6 kameraga ega birinchi qurilma bo'lishi kutilayotgandi, ammo aslida boshqacha bo'lib chiqdi. Ya'ni unda yuqoridagi smartfon so'zlar ko'zlayotgandek selfie kamera emas, balki orqa paneldagi bosh kamera yashirinuvchi hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, OnePlus Concept One bosh kamerasi modullari deyarli ko'rinmas bo'lib yashirinadi. Bunday effektga esa uning ustidagi elektroxrom shisha orqali erishilgan. U shaffof yoki to'q rang bo'la oladi. Tusni o'zgartirish jarayoni 0-17 soniya vaqt oladi, lekin kamera baribir to'riq ko'rinmas bo'la olmaydi. Ma'lum bir burchak ostida qaraganda, hatto yashirin rejimda ham modullar ko'zga tashlanadi. OnePlus Concept One umumiy dizayni McLaren uslubida yashlangan. Smartfonning korpusida ushbu brand logotipi qo'llangan. Orqa panelga charm qoplagan. Biroq kompaniya bu mahsulotni hozircha savdoga chiqarmoqchi emas. Uni shunchaki konseptual smartfon sifatida ko'rsatgan. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.